Xabaringiz bor, Buyuk Britaniya Yevropa ittifoqidan chiqishi munosabati bilan iqtisodiyot, qishloq xo'jaligi va boshqa tizimlarga yangi tartib qoidalar kiritilmoqda. Shundan kelib chiqib, O'zbekistonning Londondagi elchixonasi ko'magi bilan o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi va Buyuk Britaniyaning karantin xizmati o'rtasida videokonferensiya o'tkazildi. Unda Britaniya vakillari zarar kunandalarga qarshi fitosanitariya to'g'risidagi yangi deklaratsiyani taqdim etishdi. Muzokaralar davomida Buyuk Britaniyaga qovun, tarvuz va boshqa bir qator quritilgan mahsulotlarni eksport qilish uchun fitosanitariya ruxsati berilgani ma'lum qilindi. Eslatib o'tamiz, 2020-yil avgust oyida Britaniya tomoni O'zbekiston tomonining texnik ma'lumotlarini o'rganish natijalariga ko'ra 12 turdagi meva sabzavot mahsulotlarini, ya'ni anor, olcha, olma, nok, uzum, achchiq qalampir va boshqa mahsulotlarni Britaniya bozorlariga olib kirishga ruxsat bergan edi. Muzokaralar davomida O'zdav karantin mutaxassislari uchun onlayn treninglar o'tkazish masalasi ko'tarildi va Britaniya tomoni bu masalani ko'rib chiqishga tayyorligi to'g'risida xabar berdi. Muzokaralar yakunida tomonlar o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada mustahkamlashga kelishib oldilar.